Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatli obunachilar, hurmatli ahli O'zbekiston. Mana navbatdagi obyektimizga keldik. Zakaz bo'yicha. Mana o'zlari mana pechkalarni olib kelishib qo'yishibdi. Bunisi lazer yordamida kesilgan. Mana yo'llar kraskalar qilish qo'yibdi. Endi buni sinab ko'ramiz, mana kraska qilsa bo'ladimi, yo'qmi deganlar yaqqanimizda. Bilamiz. Mana to'liq ma'lumot beramiz. Kuyadimi, yo'qmi? Mana mana. Uylarni remont qilishib. Mana hali chotki remont qilish qo'yibdi. Qora qismini tayyorlab oldik. Bular mana ana qoralardan olib kelibdi. Xudo xolasi buni ham bir effektini ko'ramiz. Qanaqa holatda chiqar ekan. Ko'hinli mevalar o'rnatib qo'yishibdi. Bir tomoni ko'hinli, bir tomoni spanli ekan. Qora qismini tayyorlab oldik. Ustiga listlarni qo'yib boshlaymiz, terib oldik. Hozir video davomida qurilish jarayonlarini ham ko'rsatib ketamiz, xudo xolasa. Videoga bitta like bosib qo'yinglar, chunki hammaga tarqalsin, ko'pchilik bilmaganlar biladi. Hurmatli obunachilar, pechkamiz tayyor bo'ldi. Farg'ona viloyati Dang'ara tumanidamiz. Egasi hamma narsasini olib berishdi, pechkasi, shig'ish, nima kerak bo'lsa olib berishdi. Bizdan faqat xizmat bo'ldi. Nonasi mana pechkani ham boshqacha nima deydi? Ne abishni pechka olishdi. Odatiy. Mana o'sha uylar remont bo'lgan. Mana kuhni ekan. Kuhnaga oldi tarafini qildik. Orqa tarafi mehmonxona bo'ldi. Kuhnadan chiroyli qilishib, o'rnatishib qo'yibdi. Xo'p, pechkamizga qaytadigan bo'lsak. Dagan savli sovkadan olib berdik. Bir orqasini ham ko'rsatib o'taylik. Mana orqa ko'rinishimiz. Qora panteraga o'xshab qoldi. Juda go'zal. Hop. Pechkaning o'zini egasi 2 million 600 mingga olishibdi. Ma'lumot aytib ketaylik. Biz mana xizmat haqimiz 1 million 800 ming so'm bo'ldi. Şimdi Ablesovka'nın puanı orada verişimiz 1800 mi son. Gece geldik, gece süt kumadık. Yani yine bugün abet gece işledik. Ana yarahma, salamat bulasılak, like, patpiske, bas koyunlar. Ko'proq politsiya qilinadi, shtob ko'p odamlarga yetib borsin. Ko'pchilik bilmaydi hali bunaqa pechka borligini.